bu ziddiyatda eng kichik kelishmovchiliklar ham yirik oqibatlarga olib keladi. Yahudo sahrosida tong otmoqda. Bu yer Isroil tomonidan bosib olingan, ammo falastinliklar uni o'zlarining kelajakdagi davlatlarining bir qismi deb bilishadi. Xon al-Ahmar qishlog'ida Hosam, Qasam va Asil tashqarida uxlashadi. Hali havo issiq. Ularning onasi nonushta tayyorlamoqda. Falastin badaviylari 1950 yillarda Isroil davlatidan siqib chiqarilar ekan, bu sahroni makon qilishgan. Ammo Isroilning oliy mahkamasi endi bu qishloq ruxsatsiz barpo etildi deb hukm chiqardi. Qishloqni bu hukmdan keyin buzib tashlash mumkin. Ya'ni kanno intazar al-insan al-maut. Biz xuddi o'limni kutayotgandaymiz. O'lim o'z uyimizdan quvilish va noma'lum taqdirdan ko'ra osonroq. Xon al-Ahmar qishlog'i paydo bo'lganida Isroil bu tuproqlarni hali ishg'ol qilmagandi. Falastinliklar uchun bu yerda qurilish qilishga ruxsat olishning deyarli imkoni yo'q. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra Isroil yahudiy kelgindilarning tarafini oladi. Falastinliklarni kamsitadi va bu qishloq atrofida qurilish qilish xalqaro qonunlarga ziddir. Isroil kuchlari qishloqni asosiy yo'lga chiqishdan to'sib qo'yishga harakat qildi. Bu qishloqning so'nggi urinishlari samarasiz ketar ekan, ziddiyat ham kuchaydi. Falastinliklar va ularning tarafdorlari norozilik izhor etishmoqda. Ammo Isroil o'z armiyasi, siyosiy qudrati va hujjatbozligi bilan yengib chiqmoqda. This is a very nasty scuffle. Bu juda ham yomon vaziyat. Ko'plab odamlar aralashgan unga. Ammo muhim va ramziy bir muharaba. Chunki o'rtada yer ustidan nazorat masalasi turibdi. Faqat hozir emas, balki kelajak tarozida. Bu yerda ro'y beradigan hamma narsa siyosiylashtiriladi va eski alamli bir ziddiyat tarixiga bog'lanadi. Endi esa oraga Donald Trump ham qo'shildi. Isroilda uni sevishadi, chunki Trump Quddusni Isroil poytaxti deb e'tirof etdi. Falastinlik diplomatlarni Amerikadan chiqarib yubordi va qochqinlarga yordamni kesdi. U Falastinning kasalxonalarini nishonga oldi. 20 million dollarlik yordam mablag'i tugatildi. Saraton va bolalar uchun qon va dori quyish bo'limlari 4dan 3 mablag'idan ayrildi. Odamlarning hayoti xavf ostida qoldi. Biz bolalar, saratonga chalingan bolalarga taraqqiyparvar davlat, Amerika shunaqa munosabat qiladi deb hech ishonmagandik. Bu dahshatlidir. Amerikaliklarga ko'ra falastinliklar muzokaralarda faol qatnashmayapti. Masalani xalqaro jinoiy mahkamaga ko'tarib bormoqchi. Shuning uchun Ha, ammo bu siyosat. Nima uchun saratonga chalingan bola bu siyosatdan jabr ko'rish kerak? Aksariyat isroilliklar uchun bu kunlardan g'alaba hidi taralmoqda. Aynan bosim Trampning ishonishicha falastinliklarni yirik murosaga majbur qiladi. Ammo xatar shundaki, bu kabi bir taraflama yondashuv zo'ravonlikka sabab bo'ladi, tinchlikka emas. Tramp g'oyalar va qarashlar qotib qolgan mintaqaga yangi bir fikrlashni tortib qildi. Ammo siz aslida rahbariyatni emas, balki oddiy odamlarga jabr qiladigan bu kabi keskin choralarni dastaklaysizmi? Trump falastinliklarga yahudiylarga qarshi bo'lsangiz, ularni o'ldirsangiz va hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylasangiz, yanglishasiz demoqda. Harakat qiling. Tinchlik o'rnataylik. Bir chetga o'tib, kutib o'tirmang, chunki vaqt ortiq sizning do'stingiz emas. Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Qizil Xochga ko'ra, Xon al-Ahmar qishlog'idan odamlarni quvib chiqarish urush jinoyatiga teng amal bo'ladi. Ammo oilalar vatanlaridan, bolalar maktablaridan ajralmoqda. Yana bir avlod uchun og'riq, dard.